Bugun Makka shahrida mana shuncha pulni yurtdoshlarimiz uchun hayitlik qilib beramiz. Undan tashqari, Bro House erkaklar saloni uchun 100% lik chegirma, 400 ming so'mlik Ustoz akademiyasi arab tili o'quv kurslariga vaucher, undan tashqari Ajr qora sedana, sog'ligingizni koni, undan tashqari no nikotin mahsuloti. Bu mahsulot sigaret chekuvchilarga sigaret balosidan qutulishga yordam beradi. Oldindan chiqqan yurtdoshimizga bu hadyalarni to tugagunicha hadya qilaman. Hayitlik bo'ladi. Videoga like bosib, oxirigacha kuzatinglar. Qiziq voqealar bo'ladi. Nega? Vaqt qo'ygan. Qayerdansan? Uyg'urmi? Baraka top. Ming bor uzr, tusha sizga hadyam bor. Hayitlik. Qayerdansizlar? Uzr, tusha olmadim. Hayitlik. Qayerdansiz? Arab tiliga. Mendan 400 minglik vaucher Ustoz akademiyasida. Assalomu alaykum. Sizlar qayerdansizlar? Navoiy. Hayitlik. Onamga ham beraman, shoshmang. Nevaralarga olasiz, narsa. Hamma kasallikka davo deydi. Hamma kasallikka davo. Sog'lom, o'limdan boshqa hamma narsaga davo. Ichaverasiz. Men sizni katta rahmat. Duo qiling. Yuzga kiring, Alloh. Maza qilasiz, mana shunaqa duo bilan el ko'karadi deydi. Turkmanistondan. Kelinglar, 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 hadyam bor sizlarga. Biz O'zbekistondan. Sizlarga hayitlik, xo'p? Duo qilinglar. Turkmanistonda qayerdan? Turkmanistonning Mardan. Ha. Allohjon ishing uğruna. Amin, amin. Yurar yo'lingda Amin. yo'ldoshim bo'l. Turkmaniston O'zbekiston do'st. Shuma Tojikistoni? Duo qiling, salovat bo'lsin. Amin, amin. O'zbekistondanmiz. Keling, toping. Hamma 400 minglik vaucher o'g'lingizga berasiz. Bir oy bepulga o'qinglar arab tilini. Ular Xudo omadingni bersin, bundan katta martaba. Duo qiling, duo qiling. Xo'p, salomat bo'linglar. Ya sigaret chekadiganlar yo'qmi? Qani, qani sigaret chekib o'tirgan akalar bo'lsa, no nikotin berib keladi, berib ketamiz. Assalomu alaykum. O'zbekistondan, Qirg'izistondan? Qozog'iston. Salomat bo'linglar, duo qilib turinglar. Hadya. Hayitlik. Tojikistonda. Tojikiston, Ashma Tojikistonmi? Ha. Toshkentga borasizlarmi? Ha. Ey, mashina. Men nomimdan borasiz, Bro House'da erkaklarning saloni. Toshkentda. Ha, Toshkentda. Ikkalanglar borasizlar, sizlarga hadya, xudo xolasa, hayitga.